viloyat vakili qizil belbog'da Mat Yaqubov va uning raqibi buxorolik Muzrob Murodov ko'k belbog'da bo'yi borasida bu yerda farq qanchagina kattaga o'xshaydi 50 kilogram vazn toifasidagi yarim final bahsi ha bo'y tafovuti anchagina katta bir ma'lumotni yetkazishga ruxsat bergansiz Murodov bevosita qanday zarba tana qismiga ya'ni qorin ko'krak qismiga zarba yo'llanganligini ta'kidlab o'tildi Murodov uning shiddatiga ham baho berishingiz mumkin o'zbek qo'l jangida yorqin iz qoldirgan yakka kurashlarda Muzaffar Rajabovning farzandi uch nafar farzandi anchagina mana shu sport turida faol bormoqda bo'y borasidagi raqibning ustunligini yo'qqa chiqarishga muvaffaq bo'lyapti ushlash holatiga o'tiladimi og'ritish uslubiga o'tmoqda chiqib ketdi va mana endi ushlash holati Murodov foydasiga qochdi chiqib ketdi vaziyatdan Mat Yaqubov 2-1 qiziqarli jang Murodovga faollik berildi Ra 5 soniya zarbalar almashinuvidan chigini kuchli ekan Zbal gilam tashqarisiga endi surib chiqarildi bu yerda menimcha surib chiqarildi hech qanday ogohlantirish berilmaydi 3-1 33 soniya Mat Yaqubov vaziyatni o'nglashga harakat qilish kerak bal berilmayapti va hozir parterga o'tkazishga harakat qilmoqda bahsni o'zi bo'g'ish usuliga tushib qolishi mumkin ushlash holati ushlash holati hamda bo'g'ish holati jon holatda hozir Mat Yaqubov raqibini bo'g'ishga harakat qilmoqda yana 5 soniya bardosh beradigan bo'lsa 20 soniya yakuniga yetadi va bu yana 2 baldan dalolat beradi 1 soniya chiroyli g'alaba chiroyli g'alaba boshqa so'z yo'q mana shiddat bilan boshladi Mat Yaqubov bo'y borasidagi ustunligidan foydalana olmayapti Muzrob Murodov Muzaffar Rajabovning farzandi hay hay mana bunday harakatlar kerak emas